Sen qandaysan? Zo'r. Menga nima olib keldingiz? Ko'raychi. Nima qidiryapsan? Hech narsa olib kelmadingizmi? Ha, bu kallangni ham tiqib qara, nimadir bordir. Er degan jonivor ishdan qaytishda xotinimga, suyukli yorimga deb bir nimalar olib kelmaydimi? Shokolad-kaladmi, мороженое mi, qurdan bo'laverardi. Ishlarda charchamang. Menga sog' omon bo'lsangiz bo'ldi. Hech nima kerak emas. Olib kelmay qo'yavering. Menga siz keraksiz. Sizni sevaman. Boringga shukur, xotin. Men ham seni sevaman. Bo'ldi, bir og'iz so'zing, hech vaqo bormayman. Tu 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 tu. Так что, Sulton Sulaymon bugun dam oladi. Dam olarmish. Mezza qilib dam olaman. Uxlarmish. Hozir shunaqa uxlataman. Siz bemehrsiz. Siz e'tiborsizsiz. Boshlandi. 2 sutkadan beri uxlaganim yo'q. 30 million kreditni yopdim. Itday ishlasam, yana e'tiborsizmishmishman. Nima deyapman, jin ursin. Siz faqat uxlaysiz. Menga qarada, nima shu bitta chupa chups, ikkita qurt olib kelmaganimga shuncha vahimami? Sevgi qurtdan boshlanadi. Balkim ikki bochka разлив пиво ham olib kelarman. Qurt bilan совместный zo'r ketadi-da. Yaxshi bo'lardi lekin muzdekkina ikki bokal bo'lsa. Lekin siz baribir meni sevmaysiz. Nima? Ichim qurt bosib Hey, ketgan. har kim narsa olib kelaversan sanga, tushundingmi? Uyal, tushundingmi? Qachongacha? Yana boshlandi. Ana tentak uylantirsam odam bo'ladi desam, bitta tentak ikkita bo'ldi. Yaqinda uchinchi tentak ham tug'iladi. Hoy ho'kiz. Ha, oyi. Ha, kelin, tinchlikmi? Oyijon, men uylarni yig'ishtiryotgandim-da. Mayli, ovqatga qarang. Uylar yig'ishtirayotganmish. Sen meni yig'ishtirayotganding. Polvonim, tinchlikmi? Oyi, cho'chimay, hammasi по планам ketyapti lekin контроль da. По плановый? He, o'zing не плановый tug'ilgansan, yana по плановый mish. Xotin kishini qattiq ushlash kerak. Gaq desa qo'liga qo'nadigan qilib qo'y. Yo'q, bu qo'liga qo'nadigan qilib qo'yish kerak. Endi qo'limda qitig'im borligi uchun boshimga qo'ndirib qo'yganman-da. Texnik nosozlik. Ha, boshingga uray sani. Tushundingmi mani? Ha, yo'q, tushundim. Sirasi tushundim. Mayli, oyi. Hay, shoshma. Ha? Boya разливной haqida gapirdingmi? Пиво? O'shandan bir bochka olib kelib qo'ygin. Aha, bugun bir gapimiz bor-da. Mana nima uchun bolalar не плановый tug'ilib ketyapti.